Bugün Toshkent Chilonzordaman. Ko'pchilik iltimosiga ko'ra Chilonzorda tarsavoy 2,5 sotilik hovli bo'lsa ko'rsating deyishgan edi. Bugun aynan shu hovlini sizga taqdim etaman. Uyimizda Toshkentning eng yaxshi markaz sentrlari joylashgan Chilonzor tumani Mevazor mahallasi Hosilot ko'chasi, ya'ni bu yerda Hosilot 1-chi tol ko'cha 93 uy ekan. Mana shu xonadon sotilmoqda do'stlar, shoshiling. Maktabimiz 114, bog'chamiz 139, poliklinika 39-chi poliklinika ekan. Ekranda nomerlarni qoldiraman do'stlar. Albatta murojaat qiling. Uyimizda fayzli xonadon. Bu yerda yangi uy qurmoqchilar bo'lganlar uchun juda ham qulay. Mahallamiz fayzli ekan, ko'rishingiz mumkin. Mana shu xonadon sotilmoqda. 6 ta xonasi bor, bitta oshxonasi, alohida vanna, tualeti bor. Bismillahirrohmanirrohim. Bemalol 2 ta avtomashina sig'adi. Do'stlar, mana hovlimizning ko'rinishi. Yuqorida boloxona, to'rida veranda va ichkarida yana bitta spalimiz bor. Oshxona, tualet, hammom. И bu yoqda yana 3 ta xonamiz bor. Bismillahirrohmanirrohim. Mana uyimizdan koridor qismi. Bu yoqda mana 1-chi xonamiz. Juda ham fazli uyimiz. Haqiqiy o'zbekona uy. Mana bu yoqda 2-chi xonamiz. Eng katta spalimiz ekan bu yerda. Aynan shunaqangi uyni izlab yurganlar juda ham ko'p. Yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Mana 4-chi xonamiz. И 5-chi xonamiz. Do'stlar, narsalar yoyilayotgan e'tibor bermaysizlar. Yoshi kattaroq inson yashar ekanlar bu yerda. O'sha sababdan ozgina tartibi yo'q bo'lishi mumkin. Yana bir manzilni qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Mevazor mahallasi, Hosilot 1-chi tor ko'cha 93 uy. Uyning narxini ekranda yozib qoldirdik, telefon raqamidan qoldirdik. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ko'rishga xayr.